Chevrolet Malibu Jizzax avtodiagnostikasida navbatdagi avtomobil bo'ldi. Mashina YouTube kanalimiz bo'yicha keldi. Buni ishi nima edi? Mana qaranglar. 4-chi pokoleniya gaz. Endi bitta miyaga e'tibor beramiz. Ancha kechga qoldik. Panjaraga qotir qo'ydingizmi? Mana mana mana. Stack 200 GoFast'ta 2 tur motor atmosferli. Hamma montaj ishlarini qildik, hozir nastroykalarini ham qildik. Endi bitta test drive qilib tekshiramiz. Oldin bu mashinada 3-chi pokoleniya gaz turgan bo'lgan, uni yechib tashlab 4-chi pokoleniyaga 100% metanda yuradigan qildik. Ijtimoiy tarmoqlarda ko'rdik videolarni 2 litr, 2,5 litr benzin qo'shib yoqadi deyilgan, u mashina ham keldi. Men video obzor olgan edim Gentra bilan, mana mana shu Gentra bilan. Bunda ham xuddi shu motor turibdi. 2 tur atmosferni. I bunda ham xuddi shu motor turibdi. Bu mashinani haydab ko'rdim, o'sha 2,5 litr benzin yoqadigan holatini. Mashina 4000 obrotdan keyin yurmaydi. Bundan o'sha 3-chi pokoleniya gazda yaxshi yuradi. Hozir bunda har bitta obrotda, har bitta skorostda rivoglari juda ham chotki bo'ldi. Endi benzin qatori demaymiz-ku, baribir gaz bilan benzinda ancha farq bo'ladi. Uni realni gapirish kerak. Lekin 3-chi pokoleniya gazdan 100% yaxshi yurdi mashina. Hozir test drive qilib tekshirib ko'ramiz. Malibu Stack 200 GoFast'da test drive. 2 tur motor atmosferni. Endi turboni ham bitta o'ylab ko'rishimiz kerak. Hali turbogacha yetib kelmadik. Bu mashina oldin ham YouTube'ga chiqqan, blogerlar bilan YouTube'ga chiqqan edi. 3-chi pokoleniya gazdi. Egasiga umuman yoqmagan mashinaning yurishi, chunki 4000 obrotdan keyin mashinada dinamika yo'q. Hozir buni tortish dinamikalarini chotki nastroyka qildik. Endi yurib tekshirib ko'ramiz, test drive. Joydan ketishi. Obrotlarni beramiz. Yuqori obrotda ham chotki yurdi. Gaz pedal bosganda juda ham chotki rivog oladi mashina. Xohlasa mijozimizdan iltimos qolamiz, o'z fikrlarini kommentariy qilib yozib qoldiradilar. Chunki bu ish bo'yicha boshqa yurtdoshlarimizdan qiziq turishdi mashinaga 4-chi pokoleniya gaz. 5-chi pokoleniya gaz qo'yish mumkin bunga. O'sha 2,5 litr benzin qo'shib yoqadi avtomobil, lekin ham gaz, ham benzin menimcha bu dvoyno rasxod bo'lsa kerak deb o'ylayman. Chunki mashina 4-chi pokoleniya GoFast, Stack 200 GoFast bilan o'zini juda ham yaxshi tuta boshladi. Murojaat qilinglar, kimda shunaqa muammolar bo'ladigan bo'lsa. Mashinani yurish idealni hozir to'xtamam tekshirib ko'rishim mumkin. Havasoy xuddi o'zini qanaqa tutadi mashina. Tekshiramiz, taxometrga e'tibor beramiz. Qaranglar, idealni ishlab turibdi mashina. Endi joydan qo'zg'alamiz, ketdik. Yurishi chotki mashinani ko'rdingizmi? Jizzax hafta diagnostikaga murojaat qilinglar. 91 bilan 207 50 61 telefon raqamlarimiz. Ko'pincha ish mobaynida telefonimiz o'chib turgan bo'lishi mumkin, sababi bizaga juda ham xalaqit beradi bu narsa. Telegram sahifamizga yozib qo'ysanglar shu nomerdan. Obязательно javob qaytaramiz. Kelishdan oldin qo'ng'iroqlashib, kunini belgilab kelsanglar, oddiy kundan tashqari har kuni ish vaqtimiz soat 9 dan kechki payt 7 gacha. Podpisatsiya qilishni unutmanglar. Podelitsiya knopkasi orqali yuborib qo'yamiz. Malibusi borligi, chunki bu videomiz ancha asqotadi, xudo xolisa. Bitta like bosib qo'yasizlar, kanal kuzatishda davom etasizlar. Salomat bo'linglar.